Man har xil tashlandiq binolarga borib, nimaga aynan u joyda tashlandiq bo'lib qolganiga aniqlik kiritaman va bizga murojaat qiluvchilar aytishi bo'yicha u yerlarda har xil paranormal hodisalar bo'lar ekan. Ya'ni jinlar, shaytonlar va yana boshqa qo'rqinchli narsalar. Va qani ko'ramiz, rostdan ham bu tashlandiq binoda nimadir bormi? Bu videoda biz mana shu tashlandiq kulbadagi домовойni chaqirib ko'ramiz. Домовой, bu joy sani uyingmi? O'zingni ko'rsat. Домовой bu uy jini. Домовой lar ikki turga bo'linadi, yaxshi va yomon. Yomon домовой lar siz kechqurun uxlayotganingizda sizni qo'rqitadi va uydan har xil ovozlar eshittirib, odam ichiga vasvasa soladi. Домовой bu jin. U yomon. Kerak emas, u juda qo'rqinchli narsa. Sizlar u jinlardan uzoqroq turishinglar kerak. Sizlar ko'rib turgan mana shu video bu haftadagi ikkinchi videoyimiz. O'rtoqlar, biz haftasiga kamida 2-3 talik video chiqaryapmiz va yana xuddi oldingidek ko'proq video qilishga qaytamiz. Va bilasizlar o'rtoqlar, kimdir ko'p ish qilayotgan paytda unga motivatsiya kerak bo'ladi. Va hozir menga ham sizlar tomonidan motivatsiya kerak. Ya'ni obunalar, layklar bu men uchun juda ham muhim. Chunki o'rtoqlar, haftasiga ikkitalik video chiqarish sizlar o'ylaganchalik oson emas. Mana uxlamasdan montaj qilamiz, qanaqadir mikrotorlar, nimadirlar, ya'ni bor narsadan foydalanib. Chunki men bilaman, mani obunachilarim mani videolarni yaxshi ko'rib ko'rishadi va shuning uchun ham men uxlamasdan bo'lsa ham kontent qilamiz. Va albatta o'rtoqlarim, buni evaziga sizlar obuna bo'lib qo'yinglar. Hoziroq pastga tushinglar va obuna bo'lish knopkasini bosinglar. Bu unaqa qiyin narsa emas, lekin sizlar mana shu oddiy ishni qilgan holda mani maqsadimga yettirishinglar mumkin. Va hammanglarning bo'lmasa video boshlandi. Va ana endi bo'lmasam o'rtoqlar, biz mana shu tashlandiq kulbanchaga kiramiz. Eng qizig'i hozir bu полный o'tu, qara. Bu o'tga ilon pilon kirib ketgan bo'lsa-chi. Mana butilkadan tushunish mumkinki, bu qanaqa eski joy. Mana bu eski magnitofon anaqasiga nechiga? Hammanglar endi bo'lmasa sekin kiramiz. Eng qizig'i o'rtoqlar, esingizda bo'lsa, biz mana shu uyga ровно 2 yil oldin kirganmiz. Va o'sha paytda biz домовой bor yoki yo'qligini sinab ko'rish uchun kelganmiz. Chunki bizga obunachilarimiz aynan mana shu kulbani rasmini tashlab, shu yerda домовой bor, shuning uchun ham bu uy bir asrdan beri hech kim yashamaydi deyishgandi. Va biz o'sha paytda домовой bor yoki yo'qligini internetda ko'rsatilgan usul bo'yicha sinab ko'rganimizda, u bor deb ko'rsatgandi. Endi rostdan ham bormi yo'qmi bilmayman, lekin u usulda bor deb ko'rsatilgan edi. Va agarda rostdan mana shu tashlandiq kulbani ichida домовой bo'lsa, demak hozir biz qiladigan top 3 ta qo'rqinchli eksperiment buni jahlni chiqarishi mumkin. Va o'ylashim bo'yicha o'rtoqlar, sizlar qanaqa mavzu bo'layotganini tushundinglar va ana endi bo'lmasam biz mana shu kulbachani ichiga kiramiz. Eng qizig'i qara, kirganda risk buzilib ketgan. Bilmasdan bu tashdan ket. Ehtiyot bo'lsak ham ko'ta olinglar. Va mana bu yerda bor, tegibdi podol. Uyni qilar ekan, qilar ekan. Hop, bu yoqqa o'tamiz. O, mana buni qarang. Qush uyasi ham bor даже bu yerda. Va bu rostdan tashlandiq bino degani. O, mana. Mana pechka. Mana pechka. Chunki o'rtoqlar o'zi домовой degani internetga ham masalan ko'rasizlar. Men juda ham ko'p qidirganman internetda bu narsalar haqida. Har doim pechka tagidan yoki pechkani ichidan chiqib keladi deyilgan. Nimani o'zi? Ey, бля. Okey. Pechkajon, shu yerdamisan? Va hammanglarni nima bo'lsam, домовой chaqiradigan usullarni birin-ketin tekshirib ko'ramiz. Va mana shu xona normal o'ziga yarasha ham ko'rishgan, keng va yonimizda pechka ham bor. Pechka jon ichidan домовой chiqib kelsa, to'g'risini desam hazil qilishga harakat qilaman, но, qo'rquv ham bor. Hammanglar bo'lsam, ana endi birinchi usul sinab ko'ramiz. Va ana endi bo'lmasam o'rtoqlar, birinchi usulni sinab ko'ramiz va bu usul uchun bizaga voy, бля, ko'rchi, бля, uchyapti tepamizda. Voy, бля! Yuzim oldidan o'tdi, ko'rding? Boyagina hamma yoq tinch edi o'rtoqlar, bittada hamma yoqda shovqin boshlandi. Hammanglar. Va birinchi usul uchun bizga non, idish, suv va choy kerak bo'ladi o'rtoqlar. Но, hammanglar o'rtoqlarim. Короче, hozir biza birinchi choy tanlaymiz mana bu krужкаga, undan oldiga non qo'yamiz. Ya'ni suv va non berib, hamma chiroqlarimizni o'chiramizda. Домовой, biz senga shu narsani olib keldik, uni qabul qil deyishimiz kerak ekan. Va shunda u kelib olib ketar ekan. Ну, internet yozilishi bo'yicha. Ну, aslida ham shunaqa, hozir tekshirib ko'ramiz. Ну, o'xshashi qiyin, ну, конечно. Lekin hammanglar. Boshlashga xuddi o'sha bokalni qo'yamiz, choy solamiz. Voy, voy, ko'rishib pala ezvordi, lekin prям yuzimga qarab kelib keyin ketib qoladi. Va xuddi shu paytda esimga tushib qoldi o'rtoqlar. Mani yoshligimda домовой deb sinfdoshlarim juda qattiq qo'rqitardi. Endi men rus tilida o'qiganman, 1 dan 4-sinfgacha. O'sha paytda sinfdoshlarim типа домовой keladi, nimadir qiladi deyishganga ishonganman-da. Uyda bitta o'zim qolishga qo'rqaman. Вот mana sizlar ham домовой kelib qo'rqitadi deb kimni sizlar qo'rqitganmi? Qo'rqitgan bo'lsa, давайте kommentga bu haqida yozib qoldiringlar. Va men esa choyimni ochib oldim. Endi buni solamiz idishga. Oppa, домовой uchun choy. Va choy soldim, mana endi gazli suvga choy damlab beramiz. Chunki gazli suv yoqar ekan, mayli. Qattan ovoz chiqadi. Ha? Oppa, lekin choy erimayapti. Oppa, ana choy rangi chiqyapti endi. Oppa, ana, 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 ana. Va mana choy va mana non. Va aytgancha, xuddi shu payt agar siz nonni isrof yozmoqchi bo'lsangiz, to'xtang, chunki bu nonni biz paket bilan qo'yamiz, agar yeyilmasa uyga olib ketaman. Ha, mayli. Va ana endi, o'rtoqlar, bu suv va nonni mana shu pechkani oldiga qo'yib qo'ydim, mana. Mana nonni ochib qo'ydim va ana endi bo'lmasa chiroqlarni o'chirib, o'sha internetda yozilgan gaplarni eshitishimiz kerak. Бля! O'rtoqlar, просто vaziyat tushunishlik uchun mana shu kulbacha moshina yo'l oldida, ya'ni moshina yo'ldan traktorlar, qanaqadir moshinalar ovozi kelyapti, короче. Ha, mayli, bo'lmasam bu chirog'i eng pastga qo'y, ya'ni qorong'iroq qilib turib olishimiz kerak. Eng pastdan va ana endi bo'lmasam, o'rtoqlar, biz maksimal hamma nurlarni yo'qotdik va ana endi bo'lmasam biz xonani bu burchagiga o'tamizda va ana endi bo'lmasam o'sha internetda yozilgan gaplarni aytamiz. Домовой, bu sani uying, choying tayyor, ko'ringani kel. O'rtoqlar, samolyot tushgan ovoz eshitilyapti. Ha, mayli, yana bir marta aytaman. Домовой, bu sani uying, choying tayyor, ko'ringani kel. Va uchinchi marta kutamiz просто. Домовой, bu sani uying, ko'ringani kel. Ha, блять, sani soying ekan. Anta qimirlab qolib turibdi nimadir. Ha, mayli, o'rtoqlar, yana ikki marta aytib ko'raman. Домовой, bu sani uying, choying tayyor, ko'ringani kel. Sizlarga eshityaptimi? Qanaqa butilkalarni sindirayotgan ovoz eshitilyapti. Домовой, bu sani uying, choying tayyor, ko'ringani kel. Bu o'ylashim bo'yicha, o'rtoqlar, internetda o'sha aytilgan gaplarni aytdik. Telefonimni stop bosdim. Qani? Uy! Бля, pechka. Fonarlarni yoqib chiqaman, ko'raylik. Nimadir o'zgaribdimi? I, mana bu choy o'zini olginda. Choy sal kamaygandek emasmi? Ha. Kamaygandekmi yoki kamaygandek shunaqa tuyulyaptimi hozir bizga? Yo'q, hop, xuddi shu paytda, o'rtoqlar. Boya biz choy qilganimizni videoga olgandik va o'sha sizlar ham ko'rdinglar. Va mana hozir choy o'zini olgin. Oh, manmichi? Manmichi, stop. Yo'q, men boya paket ochganda shunaqa ko'rdimmi? Man non, mana, ha, mana ham qo'limizda qoldi. Ha, demak, men qilgan bo'lishim mumkin, ha? Да. Yo'q, qaranglar. Hozir menimcha, mana nonni endi mana bu joyini boya o'zim tegib qilib qo'ydim, lekin momentini agar boya men qilmagan bo'lsam, ну, уже tushunsa bo'ladi. Lekin choy ham qanaqadir kamayib qolgandek. Sizga ham shunaqa tuyulmayaptimi? Бля, har doim mana shuga kelsam nimadir bo'ladi, to'g'riki, mana shu kulba tashlandiq. Просто tushunishlik uchun, o'rtoqlar, bitta uy butun bir shahar o'rtasida bitta kulbacha bir asrdan beri bekordan bekor tashlanib bo'lib qolmaydi. Kimdir olib, hatto bu yoqqa nimadir qursa ham bo'ladi. Masalan, yonida qanaqadir lager bor bu yerda. Masalan, dam olish maskanimi, bilmayman, больница mi, o'shaqa bor. Bu yerda ham yer katta. Bir ikki этаж, uch этаж ga дом nimadir qilishyapti-ku. Shu ishni qilsa bo'ladi bu yerda ham. Lekin nimaga aynan mana shu kulbaga bir asrdan hech kim tegmayapti degan savolga mana ko'pchilik obunachilarim mana shu yerda qanaqa xil qo'rqinchli narsa bor, ayniqsa домовой bor deb shu kulbaga chaqirishgan. Va biz bu yoqqa kelib qilayotgan birinchi eksperimentimiz endi menimcha mani qo'l izim deb o'ylaymiz, lekin choy kamayganini bilmadim nimaga. Ну, qaysi tomondan hozir o'xshatgandek bo'lyapti endi. Choyni ichib ko'ringchi, tamom. Choy ichib ko'rsam, chunki домовой kirib olib, chuppa chuppa chup. Бля, ana endi ikkinchisini qilishga qo'rqib qoldim. Ну, mayli, o'rtoqlar, birinchi usul sanab ko'rdik. Ana endi boshqa xonaga chiqib ikkinchi usul sanab ko'ramiz. To'g'rimi? Soson? Rahmat. Va ana endi bo'lmasam, o'rtoqlar, biz уже ikkinchi usul sanab ko'ramiz. Va bu usul nisbatan qo'rqinchliroq. Chunki men bu yerda типа uxlayotgan deb yotishim kerak ekan. Va yonida tuz va aynan qora non yozildi. Internetda qora non yozilgan ekan va xuddi shu qora nonni oldik. Va tuzni ochib qo'yib, qora nonni ochib qo'yib, типа yotaman-da. Ну, домовой men uxlayapman degandan keyin типа uxlayotgan odam oldiga kelib turib, u nimadir qilar ekan. Va men tashlab ketgan narsam yer ekan. Ну, internetda shunaqa deb yozilgan. Va biz buni sinab ko'ramiz. Chunki rost bo'lsa rost, yolg'on bo'lsa yolg'onga isbotlashimiz kerak. Ha, mayli, boshlanishiga mana bu lattani ochib olamiz. Ishqilib man yotishimga yetsin, chunki man mana bu kir joyda va bir asrlab tashlanib bo'lgan kulbada yotmoqchi emasman. Va bu, бля, qanaqasiga yotaman bunga? Hop, bo'lmasam buni chizib olamiz. Va endi bo'lmasam, o'rtoqlar, buni bunday qilib ochib olamiz va bunga man sig'ib yotishim kerak. Qanaqasi bunga sig'aman, вообще-то? Bizni unday kattaroq narsa olmaymiz. Va o'rtoqlar, man mana shunaqa qilib yotishga harakat qilaman. Va shuni o'ylashim bo'yicha, ну, yotgan, ya'ni yotish kerak deganda man yotdim, ya'ni prinsipga to'g'ri keladi. Ha, mayli, ana endi bo'lmasa turib mana bu tuzni ochib olamiz. Okey, mana tuzni ochib oldik. Tuzni man mana shu yonginamga qo'yaman. Yiqilib ketib yuzim ustiga yiqilib tushmasa bo'ldi. Va u nonni ham ochib olamiz. Va aytgancha, o'rtoqlar, yana bir marta aytib o'tay, non isrof bo'lmaydi. Ya'ni nonni oxirida olib ketamiz. Agarda домовой yeb qo'ymasa. Va mana bu yerdan nonni ham, qora nonlarni ham bunday qo'yib qo'yamiz. Ana tuz ichiga ham solib qo'yamiz mana. Yoqimli ishtaha bo'lmasam. Uy, блядь. Eshikda как будто kim turgandek ko'rinyapti. Yoki ko'zimga chiroq o'xshab olib qo'ydim o'sha. Va ana endi bo'lmasam, o'rtoqlar, bu xonada man bitta o'zim qolishim kerak. Ya'ni hozir bolalar уже bu xonadan chiqib, uzoqdan съёмка qilib turadi va man esa mana shu narsalar bilan birga qolib, типа o'zim uxlayotgandek tutib, lekin uxlashimdan oldin домовой, man uxlayapman va sanga sovg'a olib keldim. Bularni olib ket deyishim kerak ekan. Va agarda rostdan ham agar nimadir ovoz eshitilsa yoki nimadir bo'lsa, yugurib kelinglar, xo'p? Блядь, nima bu? Nima yotib, ya'ni traktormi? Traktor ustimizga yugurib kelsa, yoki nima bu, qanaqadir anaqami, elektr arami, бензопила mi? Qilib cho'chqa bosh odam kelsa. Hamma bo'ldi. Tezroq overaylik cho'tda. Xo'sh, bo'lmasam yotdimman va endi o'sha aytilishi kerak bo'lgan gaplar aytaman. Домовой, man uxlayapman, lekin senga sovg'a olib keldim, bularni olib ket. Домовой, man uxlayapman, lekin senga sovg'a olib keldim, bularni olib ket. Домовой, man uxlayapman, senga narsa olib keldim, sovg'ani olib ket. Va ana endi bo'lmasam просто ko'zimni yumib yotishim kerak. 5 minut yotaman, agar nimadir ovoz eshitsam, turib ketaman, to'g'risi. Bila ko'rib turibman-ku. Бля, o'zim oyog'im. Oy, бля. Qaysi biring? Man emas. Ilon. Ya, блядь, hazillashma. Mana bu ovoz kim? San man toshmi nima uchib keldi? Nimadir otdilaring? Yo'q. Yo, bilmas, серьезно, man bitta qo'rqib o'tiribman, man bitta nima hazil qilmalaring. Manga eshitilmadi. Ko'rmadingizmi? Bitta tosh uchib keldi-yu. Бля, hazillashma, jinnimsan. Hamma o'rtoqlar, короче, yotdim. Bilmayman, sizlar ko'rib turibsizlar. Agarda bola hazillashgan bo'lsa, demak yo'q. Agar bola hazillashmasa, rosa qadam tosh tushib kelgan bo'lsa, ну, demak yo'q. Va hamma endi просто endi uchinchi sinab ko'rish usuliga o'tamiz va bu usul sinab ko'rish uchun biza mana shu tashlandiq kulbani podvalga tushishimiz kerak ekan. Va endi bo'lmasam, o'rtoqlar, biz mana shu kulbani podvalga tushamiz. Qo'limda bu usul sinab ko'rish uchun kerak narsalar. Momentni hisoblab tushishimiz kerak. Oo. Бля, har xil ovoz eshitiladi. Hamma, mana podvalga kiramiz. Kerak. Ehtiyot bo'laylik lekin podvalda, hop. Chunki podvalda yuz hamon yoki kuchuk yoki ilon bo'lishi mumkin. Hop, kiryapmiz. Kiringlar, kiringlar, tez kiringlar. Voy, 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 ay, блядь, паук larni. Mana oyoq kiyimi qara, chirib ketganini ko'rasam. Kirib ketganini ko'rasizlar, o'rtoqlar. Va momentum sekretlar rasmi. Mana buni qaranglar, o'rtoqlar. Ha? Va hamma o'rtoqlar, hozir mana shu yerga fonga chiroq qo'yib qo'yaman-da. Va ana endi mana shu yerda biza eng oxirgi, ya'ni eng qo'rqinchlisini sinab ko'ramiz. Eng qizig'i, bitta potolni ham bitta xonasi bor-da. Bu yoqqa hozir oxirida o'taylik, hozir o'tmaylik. Chunki nimadir chiqib qolsa, keyin ketishga to'g'ri keladi. Oldin sinab ko'raylik. Va bu uchinchi usul sinab ko'rish uchun bizga mana shu sham, ruchka, qog'oz va non kerak bo'lar ekan. Boshlanishiga qog'ozga biza 3 marta "домовой" deb yoza olishimiz kerak ekan. Va endi bo'lsam, o'rtoqlar, men 3 marta "домовой" deb yozib bo'ldim va bu qog'ozni qo'yaman va oldiga biza mana shu, ya'ni yonmagan shamni o'zini qo'yib qo'yishimiz kerak ekan. Chunki типа, короче, odam nimadir ishlar qilib, домовой chaqirib, shamni o'chirib, qorong'ida o'tirgandek bo'lishi kerak ekan internet yozilishi bo'yicha. Va undan keyin esa bizga non kerak bo'ladi va nonni ham oldiga qo'yib qo'yishimiz kerak ekan. Ну, o'ylashim bo'yicha biz o'sha internet oldiga hammasini qildik. Ana endi bo'lmasam Maqsudni o'ldirishimiz kerak. Va endi buni o'zini yolg'iz qoldirib ketishimiz kerak ekan. Shunda non va qog'ozga nimadir bo'lgan bo'lishi kerak, ya. Va ana endi bo'lmasam, o'rtoqlar, biz hozir 3 marta shu internet yozilgan, ya'ni домовой chaqiradigan gapni aytamizda, keyin ana boshqa xonaga o'tamiz. Va hozir endi bu o'qishni sinab ko'ramiz, lekin undan oldin o'sha internetda yozilgan gap aytishim kerak. Домовой, bu joy sani uyingmi? O'zingni ko'rsat. Домовой, bu joy sani uyingmi? O'zingni ko'rsat. Домовой, bu joy sani uyingmi? O'zingni ko'rsat. Xo'p, ana endi sekin chiroqni olib olamiz. Ketdik, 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 bo'l, bo'l. Mana bu xonaga kirishimiz kerak. Uy, бля. Uy, бля, bu yerda kimdir yashagan, точно. Uy, бля, bu yerda rostdan kimdir yashagan, ishoninglar. Am ko'ryaptim, паук lar, паук lar, паук lar hamma yog'imiz. Aynan mana shunaqa joylarda 100% домовой bo'lishi mumkin-da, ishoninglar. Va ana endi bo'lsa mana shu yerda o'tirishimiz kerak. Uy, qara, hamma yoq паук lar. Va ana endi, o'rtoqlar, просто kutishimiz kerak, xolos. Va ana endi, o'rtoqlar, просто qarab ko'ramiz. E? Qaysi birini qildilaring? Nima? Man точно домовой qilgan ishonmayman. Mana buni kim qildi? Qanaqa sassiq hid ham chiqyapti bu yerda. Qanaqa eski chollarni hidi bor yoki man trubadan ketdim. Mana trubani kim bu yoqqa qo'ydi? Sizlar qo'ymadinglarmi? Sizlar qo'ymasanglar, kim qo'yadi? Birga ketdik-ku hammamiz. Ye, ya hazillashmanglar, jinnimisizlar? Aynan shu "домовой" degan yozuv ustidan X bo'lib turibdi. Qog'oz mana bu ham. Qog'oz bunga tegishga ham qo'rqaman. Yo, qara, rostdan qilmadinglarmi? Yo'q. Ya, o'rtoqlar, bu уже sog'lom. Voy! Mana bu yerda просто ko'zim oldida o'rgimchakni uyi turibdi, o'rgimchak ko'rindi ko'zimga. Shu uchun sal bu yoqqa o'taylik. Lekin mana buni lekin sizlar точно qilgansizlar. San qildingmi, Maqsud? Yo'q. Sardor? Yo'q. Ketdik, просто ketdik, просто ketdik. San ham, bu ham qilmagan bo'lsa, hozir mana bu yerda agar rostdan agar mabodo o'sha домовой deb qilgan narsa bo'lsa, biz hozir bunga tegishi o'zi jinnilik-ku. Ishonsalarmi? Agar hozir qilgan bo'lsa, aytaring, просто hozir agar biz agar rostdan домовой qilgan agar o'ylaydigan bo'lsak, demak bu yerda rostdan домовой bor deb bo'lib chiqadi-yu. Mana bu yerda qanaqadir yana ovozlar. Ey, короче, o'rtoqlar, man просто ketay, chunki man buni qara, ovoz eshitdinglar. Nimani ovozi bu? Как будто qayerqadir raketa o'qilayotganga o'xshaydi. E, bu yoqqa atrofda poyezd yo'li bor, nima bu вообще-то? Hozir tez narsani olib просто surish kerak. Sumkalarni ol, Maqsud, давай, sumkalarni ol. Да, tez, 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 Maqsudjon. Hamma chirog'imiz bor. Ha, bo'lma, qo'limga turadi. Paketimizni olib bo'ldi, Mustafa qolsin. Просто surdik. Mana bu yerda nonlarni ham yig'ishtirish kerak. Qaysi biring qildi? Yeyilganmi? Mushuk pushuk yeb ketdimi? Biz hozir chiqdik bu yoqqa. Bildim. Mana sizlar birga chiqdi bu. Biz ketayotgan ishni yana qaysini qilmadingmi? Yo'q, men yemasdim lekin bu narsani. Hech kim yegan demayapti, lekin как будто o'rtoqlar tishlangan, kichkina tishlab, kalamush tishlagan deymiz. Shunaqa fikrda bu yoqdan ketish kerak tezroq. O'rtoqlar, nonga ham tegmadim. Agar rostdan kalamush bo'lsa, kalamush yesin. Dam bo'lsa, dam yesin. Kim yesa yesin. Men просто tegmayman bu narsaga. Просто turish kerak, o'rtoqlar. Ну, короче, nima bo'lsa ham bilmadim. Lekin voy, bo'lib tez ketdik. Короче, o'rtoqlar, просто surish kerak va sizlar layk bosinglar, chunki уже bu yog'ini biz 100 syomka qilamiz, chunki mana bu yerdan chiqib qochamiz. Chunki bu kulbaga o'zi hech kim kirishmaydi. Shuning uchun, o'rtoqlar, biz aynan sizlar uchun mana bunaqa tashlandiq, birasini qolib ketgan kulbada video oldik va Ovoz eshitildi, eshitdingiz? Ha, va katta foizlar bilan, o'rtoqlar. Rostdan mana obunachilarim aytganidek, bu haqiqatan домой bordi. Shu uchun просто ketamiz. Aslida esa albatta layk bosib, Omonxon kanaliga obuna bo'lishni esdan chiqarmanglar, chunki yaqinda уже 1,5 million bo'lamiz. Tezroq 2 million bo'lishimiz kerak.